Bepanten bilan metil uratsil, har doim gapiraman, eng yaxshi ko'rgan аптечный средство larim, uy sharoitida ishlatsa bo'ladi. Metil, mana bu bepanten uch xil bo'ladi: krem, мазь, гель и sprey pantenol. Judayam zo'r narsa. Yuzinglar qizarganda, qurib ketganda krem, qizarib ketganda, qanaqadir шелушения lar bo'ladi-ku, мазь qilsa bo'ladi. Zo'r narsa, lekin bu аптечное средство, buni har doim muntazam ravishda qilish mumkin emas. Bir haftada 3 kun qilsangiz bo'ladi, o'ta qurib yoki шелушение, qizarib ketganda bo'ldi. Lekin bu sizni уходовая kosmetika emas, ora orasida ishlatib tursa bo'ladi. Ikkinchi eng zo'r preparatlardan bittasi, buni man 25 yil adashmadim, eng zo'r preparatlardan bu metil uratsil мази. Любой шелушение, teringlar yorig'lar, bilasizlar, tirnoqlarni chetlari yorug' bo'lishi mumkin, o'shanga shunda под пленку metil uratsil qo'ysanglar, zo'r результат bo'ladi. Yana bir marta amin bo'ldim. Yaqindagina plastirdan manda katta раздражение bo'ldi, qizarib, yarachalar toshib ketdi. Metil uratsil kechqurunga surdim, ertalab o'sha yarachalardan asar ham qolmadi. Haqiqatdan zo'r, bu reklama emas, ishlaydigan preparat.